Tushingizda yig'lashning tafsirlari va ma'nolari. Agar tushingizda siz o'zingizni yig'latganingizni ko'rsangiz, lekin dosh yo'q bo'lsa, bu sizga xursandchilik kelishligini bildiradi. Agar yig'lasangiz, dosh bor, lekin ko'z yosh yo'q. Bunda yengil tezda kelib ketadigan musibatni bildiradi. Agar tushingizda ham dosh bor, ham ko'z yosh bor, unda og'ir bir jiddiy musibat kelishligini bildiradi. Agar tushingizda o'zingizni bir muqaddas joyda yig'latganingizni ko'rsangiz, jay namoz oldida, Qur'on oyatlarini ko'rib, Qur'onda oldida yoki bir masjidda yig'latganingizni ko'rsangiz, bu sizning gunohingiz bor. Mana shu gunohingizdan tavba qilsangiz, albatta Alloh azza va jalla kechirishligini bildiradi. Agar tushingizda siz xursand bo'lib yig'latgan bo'lsangiz, yig'layapsiz va xursand bo'lyapsiz, unda siz doim eskidan, oldindan qattiq bir qimmat baho orzu havasingiz bor, ayni shu orzu havasingiz amalga oshishligini bildiradi. Agar tushingizda bironta bir boshqa bir odam uchun yig'latganingizni ko'rsangiz, unda ana shu odamga pul tomondan, boylik tomondan muammo kelishligini bildiradi. Vallohu a'lam.